keyingi savol. Vaksinalarning nechta turi va qancha vaqt davomida O'zbekistonga olib kelinadi? O'zbekiston aholisi qachon to'liq vaksina bilan qamrab olinadi? Muayyan muddat rejalashtirilganmi? Ya'ni bir-biriga o'xshash savollar bo'lgani uchun bitta qilib javob berishni joiz bildik. Bugungi kunda shuni aytib o'tishimiz kerakki, 200 dan ortiq vaksinalar ishlab chiqarilgan butun dunyo bo'yicha. Lekin hammasi ham bugungi kunda Jahon sog'liq saqlash tashkilotining belgilangan xavfsizligi va samaradorligi bo'yicha belgilangan talab va tartiblardan o'tmagan. Lekin hozirgi kunda ommabop tavsiya qilingan vaksinalarning hammasi inson organizmiga xavfsiz va samaradorligi nisbatan yuqori deb baholangani uchun aholi orasida bu vaksinalar qo'llanilib kelinmoqda. O'zbekistonga esa bu vaksinalarning eng samaradorligi va eng xavfsizi tasdiqlangan, yangi vaksina ishlab chiqarilganda ham tasdiqlanganda ham shu vaksinalarni olib kelinishi ham amalga oshiriladi. Chunki aholimiz orasida ommaviy immunitetni hosil qilish maqsadida vaksinalarning eng xavfsizi va samaradorligi yuqori bo'lib, Jahon sog'liq saqlash tashkilotining ro'yxatidan o'tkazilgan vaksinalarni olib kelinishi maqsadga muvofiq. Bu narsani yana aytib o'tishimiz kerakki, balkim vaksinalarni bir necha yillar davomida olib kelinishi va bu infeksiyaga qarshi vaksinatsiya xuddi gripp virusiga qarshi vaksinatsiyaga o'xshab qolishi ham mumkin. Chunki bugungi kunda butun dunyoda bu koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksinatsiya jarayoni amalga oshirilmoqda, lekin vaksinatsiyadan so'nggi qanchalik turg'un va necha yilga mo'ljallangan immunitet hosil qilish jarayoni bo'yicha aniq ma'lumotlar yo'q. Agarda yillar gripp virusiga o'xshab va boshqa turdagi viruslarga o'xshab bu virus mutatsiyaga uchraydigan bo'lsa va har yili yangi shtammini chiqaradigan bo'lsa, demak bu virusga qarshi har yili yangi shtammga nisbatan vaksinatsiya jarayoni amalga oshirilishi reja sifatida amalga oshirilib boriladi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, bu vaksinalar davlatimiz tomonidan olib kelinadi va aholimiz davlatimiz tomonidan olib kelingan vaksinalar aholimiz uchun bepul qilinadi. Shu davrgacha davlatimiz tomonidan respublikamizdagi milliy emlash kalendari, ya'ni milliy emlash jadvali asosida bolalarimizni doimiy ravishda bepul boshqa turdagi infeksiyalardan himoyalanish maqsadida emlash jadvali asosida emlanib kelinadi. Bugungi kundagi koronavirus infeksiyasiga ham vaksinatsiya jarayoni tatbiq qilinadigan bo'lsa va undan himoyalanish yillar davomida amalga oshirilishi belgilanadigan bo'lsa, albatta bu ham emlash kalendariga kiritiladi va davlatimiz tomonidan vaksinalarning xaridi amalga oshirilib boriladi.